Demek bugünkü maruzamız 9. maruza. Demek ben sizler bilen ötken sefer 8. maruzanı bir eslatıp ötemem. Ve şu 8. maruzanı mı etkenim ben devamında bir kısmı koyan. Yani o şey kısmı 9. maruzada ötüler deyip etkenim. Demek 8. maruzada nemelerini örgendik var, nemeler bilen tanıştık çıktık. Demek 8. maruzamız Reels kalyasıydı. Demek Uzbekistan temir yollarında reels kalyasına tanıştık. Avrupa davlatlarında Uzbekistan temir yollarında kalyamız. Yani kalya degani bu. İkita reels oralığındaki masofa. Yani kaysi masofa. İkita reelsini, uşa galofkasını 13 mm pastaki işçi zonası oralığındaki masofalar. Demek bula bula atıyordu kentik Uzbekistan temir yollarında kalya. Rossiyski, yani Ruski kaliya bilan foydalanadi. Ruski kaliya bu 1520 mm deb o'tganman. Demak bu dunyo bo'yicha umumiy temir yo'llari uzunligini 17% tashkil etadi. Ya'ni bu 2-chi o'rinda turadi dunyoda. 1-chi o'rinda turadigan kaliyamiz bu 60% ga yaqin tashkil etadi butun o'sha dunyodagi temir yo'llar uzunligini. Demak bu yevropiy kaliya deyiladi. 1435 mm. Demek ki yani bize Rus hikayelerine koyduğumuz bu dünya boyunca ikinci yolda duradı. Bunu şimdi İslam polis gereği. Bu silah için gereği bulardı. Yani asosiyon malumotlardan biri. Son için bu ayda ödülenler sana oralı. Yakuniyle de bu. Bundan taşkarı o şey işlep çıkarsa yurtta ya da olası en üstüne bitirip işe var geldiniz diyen bu. Temir yolda asosiyon işte teknik parametrelerden biri bu. Asosiyon kısımları. Son için bu pasport kısa olmalıydı değil mi? Bizim temir yolu kaysa kalyada bu? Evropiski mi yok Ruski mi? Ruski değilse kanaka ölçeğinin 1520 mm. Dopskları 1.8 minus 4 mm. Demek bu asosiy kerak bo'ladigan narsa. Misol uchun sizlar o'sha priyoz dachi bo'lasizlarmi, dejurni vokzal bo'lasizlarmi, stansiya bo'lasizlarmi, dejurni. Baribir xohlaysizlarmi yo'qmi? Bizani asosiy o'sha temir yo'llarimizdagi normalar, ya'ni qaysi davlat temir yo'li bilan bir xil kalyamiz. Ve o dünya boyunca niçin çoğunda duran. Bu asosiy silah için kere bugün parametreler, asosiy malumatlar. Bunu bilişimiz kere. Demek ki dop silahı 1.8 minus 4 mm'dir. Bu doğru yolda. Ben size o şey ötken derste ayeti ötkendim. Doğru yolda gelmişiz. 8. maruzada. 9. maruzada krivoyla da yani evri uçaskelerde yan gelmişiz ortamız. 9. maruzamız demek evri uçaskelerde o şey kaleye ve tashqi relsning bir-biriga nisbatan balandligi. Ya'ni biz to'g'ri yo'lni gaplashib o'tgandik, 3 ta asosiy parametrlar. Kaliya, ya'ni ikkita yo'l oralig'i, ya'ni satx bo'yicha joylashuv relslarni, ya'ni urvin deyiladi va podglonka degandik, relslarning qiyalik joylashuvi. 3 ta asosiy parametr. Bular to'g'ri yo'lda gaplashgandik. Ya'ni endi bugun gaplashadigan ma'ruzamizda krivoylarda, egri yo'llarda gaplashamiz. Demak, 9-chi ma'ruza kaliyaning egriliklarida o'rnatilganligi. Yani o'sha to'g'ri yo'lda 1520 mm plus 8 minus 4 bo'ladigan bo'lsa, egri yo'llarda endi kaliya o'zgaradi, radiusga bog'liq holatda. Kaliyaning egriliklarda o'rnatilganligi va tashqi relsning balandlatilishi. Demak, shu ma'ruza mavzusi, shu bo'yicha gaplashamiz bugun. Demak, ma'ruzamizning rejasi 3 ta reja bo'yicha masalan ma'lumot berib o'taman. Umumiy egri yo'llarda tashqi relsning ichki izgan nisbatan balandligi, ko'tarilishi birinchi reja bo'yicha gaplashamiz. Ikkinchi reja demak, egri yo'llarda kaliyaning o'ziga xosligi, ya'ni o'sha radiusga bog'liq holatda o'zgarib turishi. Demak, uchinchisi egri yo'llarda kaliyaga qo'yiladigan talablar. Demak, qaysi talablarni bajarish kerak? 3 ta talab bo'ladi. Demak, bu talablarni ham masalan bilan ma'ruza davomida gaplashib o'tamiz. Demak, birinchi reja bo'yicha men sizlarga ma'lumotlarni yoritishni boshlayman. Demak, egriliklarda o'tish vaqtida harakatlanuvchi tarkib elementlerde markazdan kaçırma, yani taşkı küçüler, taşkı tizlenişler paydı bunlar. Ve ondan taşkarı, egrilik taşkarısı yönelgen markazdan kaçırma ve egrilik içi yönelgen markazga intilme tizlenişler paydı bunlar. Yani bu skemada bana görüşümüz mümkün, taşkı reylesinin balanlığı dediğinde bu vazifişeyle deyirler, esnaf çıkarmayla. Demek ki kirvoyda taşkı reylesinin balan bulup loyakalanışı bu vazifişeyle deyirler. Yani kaysi balanlık. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda krivoyimiz demak, o'ng tomonga yo'nalgan, ya'ni o'ng tomonga harakatlanishlar o'ngga buriladi. Demak, radiusi o'ng tomonda joylashgan egrilik radiusi, demak, o'ng tomonda joylashgan relsning galovkasining uchidan
bitta sathi chizib olsak, mana to'g'ri chizib. Demak, chap tomonda joylashgan relsning galovkasini uchidan bitta sathi chizib oladigan bo'lsak, mana shu ikkita to'g'ri chiziq orasidagi masofa, bu nima deyiladi? Hash, ya'ni vazvishenniya. Ya'ni tashqi relsning ichki relsga nisbatan balandligi deyiladi. Ya'ni tashqi relsning ichki relsga nisbatan balandlatishib loyihalashimiz deyiladi. Demak, buni esdan chiqarmanglar. Vazvishenniya degani igrilikda tashqi relsni ichki relsga nisbatan baland qilib loyihalash deb tushuniladi. Mana endi sizlar ham o'sha birinchi slaydda aytib o'tdim, markazga intilma va markazdan qochma kuchlar paydo bo'ladi dedik. Demak, mana bu sxemada ko'rishingiz mumkin, mana slaydda ko'rishlaringiz mumkin. Tashqi relsning ko'tarilish sxemasi keltirib o'tilgan. Ya'ni birinchi chap tomonda joylashgan chizmamizda bu krivoy uchastkada tashqi rels balandlatilmagan. Ya'ni tashqi rels ichki relsga teng bir-biriga. Ya'ni o'zi krivoy uchastka, lekin vazvishenniya hosil qilinmagan holat, ya'ni markaz tomon, bu tomon egrilik. Keyingi o'ng tomonda joylashgan sxemada ko'rinib turibdiki, xuddi shu egrilikda faqat endi vazvishenniya hosil qilingan. Ya'ni tashqi relsimiz nima qilingan? O'sha hash vazvishenniyaga ko'tarildi. Ana endi bundan nima-nimani sizlarga tushuntirib o'taman. Qaranglar. Biz bilamizki, o'sha fizika fanida ham sizlar bilasizlar, egrilikda, ya'ni o'sha radius boshlandimi, egri uchastka boshlandimi, yo'limiz egri bo'ldimi, albatta tashqi kuch paydo bo'ladi. Ya'ni tashqi kuchimiz qaysi kuch? Markazdan qochma kuchimiz paydo bo'ladi yoki markazga intilma kuchimiz paydo bo'ladi. Ya'ni F barobar mv kvadrat taqsim r. Ya'ni bu yerda radiusga, demak, markazdan qochma va intilma kuchlarimiz teskari proporsional, ya'ni teskari mutanosibligi bor. Ya'ni bu degani radius qancha kattalashib boraversa, markazdan qochma kuchimiz shunchalik kichiklashadi. Radiusimiz qanchalik kichik bo'lsa, tez buriladigan yo'limiz bo'lsa, demak, markazdan qochma kuchimiz shuncha kattalashib ketadi. Ana endi chap tomondagi biz chizmani ko'radigan bo'lsak, bu poyezdning ko'ndalang kesimi, o'sha vagonning ko'ndalang kesimi yo'l bo'yida ko'ringan. Demak, egrilik bor, lekin tashqi rels ko'tarilmagan, vazvishenniya yo'q. Ana endi bu yerda qanaqa tashqi kuchlar mavjud? Mana ko'rib tursizlar, g degan kuchimiz yo'nalgan, bu og'irlik kuchi, ya'ni mg, o'sha vagonning vertikal pastga yo'nalgan og'irligi. I degan kuch turibdi, demak, bu markazdan qochma kuch. Masalan aytib o'tdim. Egrilik bormi? Demak, markazdan qochma kuch bor. Radius bor, tezlik bor. Demak, massasi bor. Demak, o'z-o'zidan tashqi rels baland bo'lmagandan keyin to'g'ri yo'l bo'lib ketayotgan vagonda to'satdan egrilik bo'ladigan bo'lsa, markazdan qochma kuch paydo bo'ladi va markazga intilma kuch bo'lmagandan keyin nima bo'ladi o'z-o'zidan? Markazdan qochma kuch katta bo'lib ketadi. Unga qarama-qarshilik qiladigan, ya'ni uni so'ndiradigan markazga intilma kuch bo'lmaydi va o'z-o'zidan harakatlanuvchi tarkib yo'ldan nima qiladi? Tashqi tomonga chiqib ketib qoladi. Demak, bu bizada eng asosiy nima? Harakat o'sha xavfsizligiga ta'sir qiluvchi omillardan biri hisoblanadi. Ana endi biz shu vaziyatdan chiqib ketishimiz uchun, ya'ni harakat xavfsizligini ta'minlashimiz uchun asosiy parametrlardan biri vazvishenniyani kiritamiz. Ya'ni egriliklarda tashqi relsni ko'tarilib loyihalash kiritamiz. Mana oddiy avtodorojniy yo'llarni ham ko'radigan bo'lsangizlar, egri uchastkalarda, sportivniy yo'llarni ko'radigan bo'lsangizlar, yo'limiz qanaqa joylashgan? Yo'limiz o'sha qanaqadir tashqi tomonini baland qilib joylashgan. Sabab o'sha og'irlik kuchi va markazdan qochma kuchlarni x va y o'qlariga proyeksiyasini hosil qilish. Mana endi mana bu yo'lda ko'ramiz, qaranglar, hurmatli talabalar. Ya'ni o'ng tomonda joylashgan o'sha krivoy uchastkada, ya'ni egrilik uchastkalarida vazvishenniya hosil qilinganda kuchlar qanaqa o'zgaradi o'z-o'zidan. Mana ko'rib turibmizki, o'z-o'zidan x va y o'qlarida og'irlik kuchi va markazdan qochma kuchlarning proyeksiyasi paydo bo'ldi. Mana g sinus alfa degan kuch paydo bo'ldi. Bu kuchimiz og'irlik kuchining x o'qidagi proyeksiyasi bo'lib qoldi. To'g'rimi? Demak, alfa burchagimiz mana bu uchidagi burchak desak, demak, qarshidagi katet bo'lgani uchun nima bo'ldi? G sinus alfa bo'ldi. Agar yopishgan katet bo'lsa, y o'qidagi esa g cosinus alfa bo'ladi. Demak, biz burchakni mana bu uchidagi burchak olamiz. Uchidagi burchak. Demak, o'z-o'zidan, demak, x o'qida markazga intilma kuch paydo bo'ldi. Demak, markazga intilma kuch bu g sinus alfa bo'ldi. Mana qaranglar, demak,
o'zidan markazdan qochma kuchga qarshilik qiladigan markazga intilma kuch paydo bo'ldi. Mana biz bilamiz, o'sha egri uchastkalarda tashqi rels balan yoki tashqi avtodorojniy yo'llarni oladigan bo'lsak, avtomobil yo'llari. Tashqi yo'l tomoni balan bo'lganda markazdan qochma va markazga intilma tezlanishlar paydo bo'ladi. Demak, bular ikkalasi bir-biriga nima qiladi? Tenglashadi va kompensatsiyalanadi, bir-birini nima qiladi? Nol qiladi. Va o'sha harakatlanayotgan vositamiz, mashina bo'ladimi, poyezd bo'ladimi temir yo'llarda. Demak, markazdan qochma va intilma kuchlar tez tenglashgandan keyin nima bo'lmaydi? Tashqi tomonga chiqib ham ketib qolmaydi, ichki tomonga ham demak nima qilmaydi, tushib ketib qolmaydi. Demak, asosiy maqsadimiz bizda kuchlarni bir-biriga tenglashtirib, kompensatsiya hosil qilib, demak, harakat o'sha xavfsizligini ta'minlash bilan iborat bo'ladi. Demak, asosiy maqsadimiz bizda tashqi relsni baland hosil qilganimizda markazga intilma tezlik kuchni ham paydo qilishimiz va o'z navbatda bu markazga intilma tezlik kuchimiz markazdan qochma kuchini bir-biriga nima qilish kompensatsiyalab uni so'ndirib va harakatlanuvchi tarkibni o'sha egrilikdan ya'ni krivoydan xavfsiz holatda o'tib ketishini ta'minlash bilan iborat bo'ladi. Demak, mana keyingi endi slayd ko'ramiz. Keyingi slaydda mana shu vazishenyani hisob kitob qilish jarayonlari keltirib o'tilgan. Ya'ni mana bu yerda ko'rib turibsizlar, S mana ko'rsatib o'tilgan pastdagi uch burchak ko'rishlaringiz mumkin. Demak, S bu uch burchakda asosiy katta katet hisoblanib turibdi. Demak, bu S 1600 mm teng. Bu qayerdan kelib chiqdi? Mana mana sxemani ko'radigan bo'lsangizlar, yuqorida turgan sxemani bu o'sha temir yo'limizdan o'tayotgan poyezd sostavining kundalan kesim yuzasi o'sha yo'q temir yo'lining yuqori va pastki qismi bilan birgalikda ko'rsatib o'tilgan. Demak, bu S ikkita rels o'qlari orasidagi masofa. Ya'ni kaleya bu ikkita relsning ichki tomonidan galovkalarning 13 mm pastdagi orasidagi masofa bo'lsa, S esa ikkita rels o'qlari orasidagi masofa. Demak, bu 1600 mm ga teng. Bu faqat bizda ya'ni o'sha 1520 mm'lik kaleyali uchastkalardagi masofa. Agarda boshqa davlatlarda, misol uchun 1435 yevropeyskiy kaleya oladigan bo'lsak, o'sha kaleya oralig'i kamaydimi? Albatta, rels o'qlari orasidagi masofa nima qiladi? Kamayadi, demak, ularda boshqa xil bo'ladi S. Yoki misol uchun 1676 mm'lik Hindistondagi kaleyalar, to'g'rimi? Demak, ularda juda katta bo'lib ketadi o'sha S'imiz. Orasidagi rels o'qlari orasidagi masofa kaliyadan kengayib ketadi. Demak, bu faqat bizda, ya'ni o'sha MDH davlatlarida, ya'ni ruskiy kaliyadan foydalanadigan davlatlardagi rels o'qlari orasidagi masofa. Buni esdan chiqarmanglar. Demak, undan tashqari mana ikkita rels o'sha nitka, ya'ni uch ustki qismi, ya'ni galovka uchlar orasidagi masofa mana xash vazvishenya deb belgilangan. Demak, bu vazvishenya ham demak bizda beriladi. Agarda berilmasa, uni burchak berilgan, oradagi masofa berilgan bo'lsa hisoblab topasizlar. Agar vazvishenya berilib qo'yilgan bo'lsa, demak bu oradagi rels o'qlari orasidagi masofa mavjud o'zi o'zgarmas 1600 mm. Vazvishenya berilgan bo'lsa, demak biz poyezdni vertikal o'qqa nisbatan necha gradusga olganini topamiz, hisoblab topamiz. Demak, yoki burchak topamiz, yoki o'sha poyezdni olgani beriladi, vazvishenyani topamiz. Ikkita parametrdan bittasi berilgan bo'ladi, bittasini topa olamiz. Demak, bu qaysi ifoda orqali? Mana pastga ko'rsatib qo'yilgan. Demak, biza asos, ya'ni ikkita rels o'qlari orasidagi masofa estay oladigan bo'lsak, vazvishenyani demak hash deb oladigan bo'lsak, bu to'g'ri burchakli uch burchak hosil qilamiz. Demak, to'g'ri burchakli uch burchakda mana 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, tangens alfa, demak burchak tangensi qarshidagi katetning yopishgan katetga nisbati. Qarshidagi katet demak vazvishenya bo'lib turibdi. Mana hash vazvishenya yopishgan katet desa, bu ikkita rels o'qlari orasidagi masofa, ya'ni S bo'lib turibdi. Demak, qarshidagi katetning yopishgan kateti katetga nisbati burchak tangens alfasini beradi. Demak, shu nuqtadan demak biz alfani topib olsak, teskari trigonometriya funksiya orqali arctangens olamiz, demak o'z-o'zidan burchak topib olamiz. Demak, bu burchagimiz bizada harakatlanuvchi tarkibni, demak to'g'ri yo'lda ga nisbatan krivoyda necha gradusga burilganini keltirib chiqaradi. Agar bizda burchak juda kattalashib ketadigan bo'lsa ham o'z-o'zidan nima foyda bo'ladi? Demak, ichki tomonga og'ish ham foyda bo'ladi. Bu burchakni ham bizga chegaraviy holatlari bo'ladi. Shu chegaraviy holatlardan o'tishi mumkin emas. Ana endi bu yerda yozib qo'yilgan maksimal tashqi relsning ko'tarilishi 150 mm uchun deyilgan. Ana endi bizda bu narsani
aytib eslatib ketay. Demak, tashqi relsning balandligi, ya'ni vazvishenyalar O'zbekiston temir yo'llarida, ya'ni o'sha ruskiy kaliyalarda 1150 mm. Ya'ni 15 santimetrgacha ruxsat beriladi. Endi biz millimetrda gaplashamiz. O'zi asosiy sistemada uzunlik o'lchovi bo'ladi, metrda bo'ladi, bilasizlar. Endi temir yo'llarda asosan millimetrda o'lchovda, millimetrda gaplashilgan, chunki yedirilish iznosli bo'ladi 1 mm-gacha. Endi uni metrda gaplashadigan bo'lsak, 0.001 deyishimiz kerak bo'ladi. Shu aytish qulay bo'lishi uchun asosan millimetrda gaplashiladi o'lchovda temir yo'lda. Chunki yedirilish iznosli juda kam bo'lgani uchun. Demak, bizda vazvishenya, maksimal vazvishenya O'zbekiston temir yo'llarida 150 mm-gacha ruxsat beriladi. Ana endi undan o'tib ketib qolsa nima bo'ladi? Misol uchun biz bitta temir yo'l loyihalaymiz. Krivoy uchastkadan aytiladiki loyihada 100 tezlik bilan o'tsin deydi. Ya'ni bu yuqori tezlikdagi temir yo'llarimiz bo'lishi mumkin, Vysokoskoростной. Yuqori tezlikdagi yo'llarimizda 100 tezlik bilan poyezd o'tsin krivoy uchastkaga deydi. Radiusi 1500 deydi. Ana endi biz o'sha radius 1500 bo'lgan nuqtada vazvishenyani topadigan bo'lsak, 155 chiqib qoldi. Lekin PTE bo'lma, pravil texnik eslatatsiya bu o'sha temir yo'lda o'sha pasport deb olsak, pasportda keltirilgan 150 mm'dan o'tmasin degan. Eng maksimal shu. Lekin bizda 155 chiqdi. Endi nima qilamiz? Biz loyihalashimiz kerak, yo'l qurishimiz kerak. Biz demak kompaniya raisiga xat bilan chiqamiz. O'sha loyiha instituti, demak, mana shu yo'limizdan, shu uchastkadan, shu piketda mana shunaqa tezlik bilan o'tilish kerak deb aytilgan. Demak, bunaqa tezlik bilan o'tsa vazvishenya normadan o'tib ketib qoldi. 155, ya'ni 5 mm o'tdi. Nima qilamiz? Keyin kompaniya raisi unga yechim beradi. Demak, shunaqa tezlik bilan o'tish kerak desa, demak, radiusni nima qilishimiz kerak bo'ladi? Kattalashtirishimiz kerak bo'ladi. Radius kattalashsa, o'z-o'zidan vazvishenya nima qiladi? Tushadi, chunki biz vazvishenya formulasi masalan aytib o'tmadim boshda. H barobar 12,5 ko'paytirilgan v kvadrat taqsim r. Ya'ni vazvishenya radiusga teskari mutanosib proporsional. Radius kattalashtirsak, balandligi kamayadi. O'sha 155 o'z-o'zidan 150 dan tushib ketib qoladi. Lekin shunaqa uchastkalar bo'ladi. Ya'ni nima deydi? Profilimiz o'sha o'tadigan o'sha joyimizda radius kattalashtirish imkoniyati yo'q. Kattalashtiradigan bo'lsak, qaysidir o'sha foydalanuvchi binoga ketib qolishi mumkin yoki qanaqadir daryo bo'yida bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yoki qanaqadir o'sha naselenie uchastka o'sha qanaqadir nima deydi naselenie qishloq joylashgan bo'lishi mumkin, aholi joylashgan bo'lishi mumkin. Demak, unaqa joylarda hech qanaqasi iloj bo'lmay qolishi mumkin. Demak, unaqa vaziyatda endi nima qilishimiz kerak bo'ladi? Radius o'zgartirib bo'lmasa, albatta tezlikni kamaytirish kerak bo'ladi. Chunki v kvadrat taqsim r v o'sha balandlikka to'g'ri proporsional. Tezlik kamaytirsak ham vazvishenya kamayadi. Radius orttirsak ham vazvishenya kamayadi. Demak, tezlik kamaytirishimiz kerak. Keyin kompaniya raisidan ruxsat so'raladi. Keyin kompaniya raisi aytdilar, mayli, bir 100 tezlik bilan o'tmasin, 95 bilan o'tsin deydi. Va 95 bilan o'tsin degandan keyin o'z-o'zidan nima qilinadi? 95 bilan o'tadigan bo'lgandan keyin tezlik kamayadi o'sha uchastkada va o'z-o'zidan vazvishenya ham 155 dan tushib, 150 dan pastga tushib qoladi. Demak, shunaqa vaziyatda kompaniya raisidan ruxsat olinadi. Shuni esdan chiqarmang. Bu asosiy parametrlardan biri hisoblanadi. Mana keyingi slaydni ko'rishimiz mumkin. Demak, bu slaydda asosan, demak, temir yo'limizning ko'ndalang kesimi, ya'ni yuqori qurilma va pastki qurilma bilan birgalikda to'liq temir yo'lning ko'ndalang kesimi shaklida to'g'ri va egri yo'llarning ko'ndalang profillari, ya'ni ko'ndalang kesimlari keltirildi. Ya'ni yuqorida joylashgan A sxemamiz, birinchisi bu to'g'ri yo'lda temir yo'lning ko'ndalang kesimi bo'ladigan bo'lsa, pastda joylashgan B sxemamiz bu krivoy yo'lda, ya'ni egri uchastkadagi temir yo'limizning ko'ndalang kesimi. Mana ko'rib turibsizlarki, holatda demak qanaqa qilib vazvishenya hosil qilinadi. Demak, vazvishenya yo'limizning tashqi tomoni ko'tariladi. Ya'ni o'sha ballast qatlami bo'ladigan bo'lsa, ballast qatlami tashqi tomonga ko'proq to'shaladi-da, o'sha misol uchun vazvishenya 100 mm bo'ladigan bo'lsa, 100 mm ko'proq shebent to'shaladi, bu tomonda 100 mm kamroq bo'ladi. Demak, bu nitga nisbatan bu yoqdagi nitga, ya'ni relslarimiz o'shanda 100 mm nima qiladi, tepaga ko'tarilib qoladi. Bu o'z-o'zidan nima foyda bo'ladi? Nishablik va o'z-o'zidan nima foyda bo'ladi? Krivoy, ya'ni o'z-o'zidan vazvishenya paydo bo'ladi. Demak, bu temir yo'limizda shpalni ko'tarish emas, relsni ko'tarish emas, ballast qatlamini qaranglar, yer palatnoni ham ko'tarmagan, ya'ni o'sha tuproq mana yer palatno bu
grunttan paydo qilinadigan inshoot bo'ladigan bo'lsa, mana grunttan paydo qilingan ko'tarmagan nima qilinmagan yer polosasi hech qanaqasi ko'tarilmagan. Yoki relsni o'z-o'zidan nimasi ko'tarilmagan, ostiga qanaqadir podoshvasi, qanaqadir konstruksiya yoki metal qismlar yoki rezina qo'yib turib ko'tarilmagan. Yoki shpal loyihalanganda tashqi tomoni nima qilinmagan, ko'proq qalin qilib, bundan kesim loyihalanmagan. Mana faqatgina ballast qatlami nima qilingan tashqi tomonga ko'proq to'shalgan. Demak, qanaqa qilib vazi ishini hosil qilinadi desa, yo'limizning tashqi tomoni o'sha ballast qatlami baland qilib to'shaladi. Demak, shuni ham esdan chiqarmanglar. Shu haqda ham sizlarga tushuncha bo'lib ketishi kerak. Ana endi keyingi slaydda gaplashamiz. Relslarni bir-biriga nisbatan baland qilib loyihalashimiz, demak, asosiy bir uchta talab, ya'ni ma'ruzada ham aytib o'tdik, uchinchi reja bor edi. Asosiy uchta talab asosida loyihalanadi. Ya'ni qaysi talablar? Birinchi talab, demak, egrilikda ikkala rels izlarini bir xilda vertikal yedirilishini va cho'kishini ta'minlash uchun. Ya'ni biza krivoy qilib joylashtiradigan bo'lsak, ya'ni o'sha krivoy uchastkada vazishenya qilib tashqi relsni baland qiladigan bo'lsak, yedirilishlar ikki tomonda bir xilda yuz beradi. Agarda mana bu yuqoridagi chizma bor edi, mana chizmamiz. Bu chizmada ko'rib turibsizlar, mana egri uchastkada vazishenya holatda joylashtirilgan, ya'ni tashqi rels ko'tarilmagan. Bu holatda krivoyda burilayotgan vaqtida nima qilinadi? O'z-o'zidan tashqi rels juda ko'p yediriladi. Chunki poyezd nima qiladi? Markazdan intilma, markazdan qochma kuch paydo bo'lib, sostavni tashqi tomonga tortadi. Tortgandan keyin kolesno paraning grebini boradi, tashqi relsning galovkasi nima qiladi? Urilaveradi va tashqi relsning galovkasi yediriladi. Ichki relsning galovkasi hech qanaqasiga nuqson bo'lmaydi. Shu sababdan ham ko'pincha relslar nima qilinadi? Krivoyda almashtiriladi. Ya'ni bir tomoni ichki tomoni tashqiga, tashqi tomoni ichkiga tashlanadi. Ya'ni bizada o'sha baribir shu holatda biza vazishenya qilgan taqdirimizda ham yedirilish bor, lekin kamroq bo'ladi. Agarda biz vazishenya qilmasak, bir tomoni, ya'ni tashqi tomoni yoki ichki tomoni o'sha kuchni kattaligiga qarab juda ko'p yedirilib ketadi. Demak, bu ham asosiy parametrlardan biri, ya'ni o'sha birinchi talabi, ya'ni yedirilishi nima bo'ladi? Ikki tomon bir xilda yuz beradi. Va cho'kishlar ham bir xilda yuz beradi. Bu asosiy bitta talablardan biri. Ikkinchi talabiga o'tadigan bo'lsak, yo'lovchilarga juda katta ko'ndalan kezlanish ta'sirdan muhofaza qilish, ya'ni komfortabellikni ta'minlash. Komfortabellik degani bu qulaylikni ta'minlab berish. Krivoy uchastkaga kirganda juda katta tezlikda agarda biz vazishenya hosil qilmasak, markazdan qochma kuch to'satdan paydo bo'ladimi? Markazdan qochma kuch to'satdan paydo bo'lsa, o'sha harakatlanib ketayotgan sostavimiz yo'lovchi poyezdi bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan nima qiladi? Tashqi tomonga to'satdan og'adi va yo'lovchilarga tashqi kuch ta'sir qiladi. Va yo'lovchilarni nima bo'ladi? O'shanda qulayligiga ta'sir qiladi va yo'lovchilarda komfortabellik sharti bajarilmay qoladi. Ya'ni bu ham asosiy bitta parametrlardan biri. Biz tashqi relsni ko'targanimizda markazga intilma kuch paydo bo'ladi va tashqi kuchni so'ndiradi. Va poyezd o'z-o'zidan to'satdan og'adi, qanaqadir tashqi kuch paydo bo'lmagan holatda egrilikdan o'tib ketadi. Demak, uchinchi talablardan biri bu demak, yo'lga yon tomondan ekipaj ta'sirini cheklash. Ya'ni ekipaj ta'siri degani bu o'sha harakatlanayotgan kolesni para to'liq asosiy qismi, demak, relslarimizga tashqi kuch ta'siridan to'xtatadi. Ya'ni yon tomonga ta'siri, ya'ni vibratsiya qanaqadir agar biza krivoy qilib joylashtirmaydigan bo'lsak, biza bilamizki, to'g'ri yo'lda to'satdan krivoy bo'lib qoladigan bo'lsa, nima qiladi? Sidvik paydo bo'ladi, siljish, ya'ni tebranma harakat paydo bo'ladi. Va bu tebranma harakat o'z-o'zidan основаниyani, asosiy ham siljishga nima qilishi mumkin? Demak, qanaqadir bir sharoit yaratib berishi mumkin. O'z-o'zidan asos ham siljib ketishi mumkin. Bu ham demak, uchinchi asosiy talablardan biri. Demak, mana shu uchta talabni inobatga olgan holatda, demak, loyiha qilinadi. Mana keyingi slaydda ko'rishimiz mumkin. Biz qo'shimcha qilib ekipaj kaliyada simetrik joylashgan deb olinadi va shamol ta'siri esa e'tiborga olinmaydi. Qo'yilgan shartlarga rioya qilish uchun, demak, bizda yuqori tezlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha tezligimiz, demak, skoskoristnoy liniya bo'ladigan bo'lsa, mana, ya'ni o'sha Fransiyada tezligi yuqori tezlikda harakatlanadigan 574-8 tezlik bilan harakatlanadigan o'sha ballast qatlami yo'lda, ya'ni biz ballastni yo'llarda emas, ballast qatlamli yo'llarda, mana biz ham temir yo'lga o'xshagan yo'llarda 574 ga chiqqan tezlikda, 574-8, demak, unaqa tezlikli yo'llarda xohlaymizmi yo'qmi, harakat tarkibiga shamolning ham ta'siri bo'ladi. Demak, u shamolning ham ta'sirlari olinadi.
Demek bize de loyalanan Şamol'un tasarı onca innovatif olmuyordu. Ve taşkı kuş, yani merkezden koçma küçünü sunma T dediğim bu isek, içki küçünü, demek sunma en iyi desek içki küçüle, böyle yanıma bu işgeler, taşkı küçüle, içki küçüle, böyle yıkın dese tem deyip olmadı. Ve o yüzden şu şart asası da, demek burçak sinüsler topladı. Demek burçak sinüsü, sinüs alfa taksım ismi orkan topladı. Ona ben veri ayet getirgen, tangens alfa sinüs alfaya teng deyip op getirgen. Sebep ne mi? Bize bilmemiz bazı bir şey ne bugün ki bu şey hareketlerin üç terkip vertikalliğine nispeten 10 adı lakin bu 10 yan burçayı hiç kanakası 10 gradız, 20 gradız, 30 gradız bulmaydı. 10, 20, 30 degen ucu sastak uzun ağırlık uçuyan yönüme bulardım abi. Bu X okudaki yukarı olup gitardı. Merkezde koçma yukarı olup gitip ağırıp geçeceğim çünkü. Şu için o 1-2-3 gradız geçe bu arada demek cüde küçük ele burçayla da 1-2 gradızla da bilemez. Sinüs alfa bilen tangens alfalarının kıymeti birbirine ne bo'ladi? Teng bo'ladi. Demek sizler bunu trigonometriden bilesiniz. Kichkina burçayla da trigonometrik funksiyalardan sinüs ve tangens kıymetleri teng bo'ladi. Mana o'sha fizika fanidan bilesiniz. O'sha difraksiya hodisasini o'rgangansizlar. Difraksion panjarada sinüs kosinuslarni ham burchaklarni bir-biriga teng deb ketgansizlar. Xuddi shunaqa, demak bunda ham hisob kitob qilinganda uch burchak usulida, demak bu burchaklar juda kichkina bir-biriga teng deb olib ketib hisoblanadi. Shu uchun ham sinüs alfa barobar h taqsim s deb hisoblanadi. Mana endi shu ifodani mana keltirib chiqishi kurs bo'ldi degan sizlar, demak to'g'ri burchakli uch burchak shaklida qanaqa qilinadi deb mana o'sha shtrixovka bilan ko'rsatilgan, ya'ni o'sha nima epyura orqali ko'rsatilgan. Ya'ni bu epyurada mana tashqi relsning uch burchakning kichkina kateti bu vazvishenya bo'lib turibdi. Tashqi relsning yuqori qismidan ichki relsning yuqori qismi orasidagi masofa bu vazvishenya. Demak ikkita rels o'qlar orasidagi masofa mana ko'rib turibsizlar S masofa. Bu demak 1600 mm edi. Demak burchak alfa deb oladigan bo'lsak, uch burchak uchidagi burchakni. Demak, qarshi taraf katetning gipotenyuzaga nisbati bu nimani beradi bizga? Burchak sinusi. Demak sinus alfa h taqsim s. S1 orqali topiladi. Demak bunda burchak berilgan bo'lsa, vazvishenyani topamiz. Agar vazvishenya berilgan bo'lsa, burchakni topa olamiz. Chunki s 1600 mm bu o'zgarmas hisoblanadi. Demak bu o'zgarmas saqlanadi. Mana keyingi slaydda demak man sizlarga aytib o'tdim, vazvishenya qanaqa topiladi deb aytib o'tib ketdim. H barobar 12,5 v kvadrat taqsim r. V kvadrat bu tezlik kvadrati, metr kvadrat taqsim sekund kvadrat bo'ladi birligi. R esa bu metr kvadrat. Demak o'z-o'zidan metr kvadrat qisqarsa bir taqsim sekund kvadrat bo'lib qoladi. Qanaqasi bu o'z-o'zidan metrga kelib qoladi vazvishenya balandlik. Mana bu 12,5 degan oldida turgan koeffitsient bu o'tkazuvchi koeffitsient. Ya'ni metrga o'tkazib beradi yoki millimetrga o'tkazib beradi. Shuni esdan chiqarmang. Demak, egriliklarda shirnakaliya haqida ham aytib o'tasizlar. Demak, egri yo'llarda shirnakaliya uch xil holatda olinadi. Ya'ni radius 350 metrdan katta bo'lgan uchastkalarda kaliyamizning eni 1520 mm. Radius 300 dan 350 gacha oralig'idagi egrilikdagi yo'llarimizda, ya'ni krivoy uchastkada kaliya 1530, radiusimiz 299 dan kichkina bo'lgan uchastkalarimizda 1535. Qaranglar, radius qancha kattalashib boraversa, kaliyamiz shuncha nima bo'lmoqradi, kichrayadi. Radius qanchalik kichrayib boraversa, kaliya shuncha kattalashadi. Sabab o'sha turg'unligini saqlab qolish uchun, asosga berayotgan ta'sirini saqlab qolish uchun, bu ham esdan chiqarmaydi. Demak, mana keyingi slaydda aytib o'tilgan, demak bularni men sizlarga aytib o'tdim, vazvishenya balandligi O'zbekiston temir yo'llarida demak 4000 metrdan kichkina bo'lgan joyda vazvishenya hosil qilinadi. Demak bu 4000 dan katta bo'lgan joyda o'sha to'g'ri yo'lga tushib ketib qoladi. Demak maksimumi 150 mm. Strelkani o'tkazish va uning orqa qismidagi o'sha egrilarda hisoblanmaydi. Bu vazvishenya kirmaydi. Eng kichkina vazvishenya demak 15 mm ruxsat beriladi. Demak bu Yevropa davlatlarida ham bor, demak Angliya, AQSh, Polshalarda, Yaponiya va Fransiyada tez yurar liniyalarda demak 200 mm ruxsat berilgan vazvishenya. Demak yuqori tezliklarda yana ozgina nima qilingan vazvishenya ko'tarilgan. Demak nazorat savollari buni keltirib o'tilgan, ya'ni yo'lning burilish qismida qaysi rels baland bo'ladi? Albatta tashqi rels. İkinci nazar soru, yolun egri kısmında kaliyanın kıymeti numarik asoslanan. Demek yolun egri kısmında kaliya bu radüsge asoslan belirlenen. Uç kıl konakta. Bana boya düşüntürü oturdu sizlere. Demek 300'den katta boyladı. 350'den katta olsa 1500 mm. Taşkı relisinin balamdı boy arkadaş numaralarına bağlı. Demek taşkı relisinin balamdı boy arkadaş h barabar 12,5 v kadar taksın r. Radüsge bağlı ve hareketlerin uçuk boyuzun tizliğine bağlı.
Demek adabiyotlamani keltirilgan, demak Rasulov, Avshenikov, Kuznetsov teoremasi va Ashby железнодорожный put va Yakovlev. Demak bular hammasi demak bizada internetda o'sha mavjud. Demak bugungi ma'ruzamiz tugaydi, hurmatli talabalar. Ma'ruza bo'yicha savollar, kimda qanaqa savol bor? Tushunarlimi ma'ruza? Vaqtimiz ham 1 minut qoldi. Savollar bo'lsa marhamat. Ma'ruza tushunarlimi? Hurmatli talabalar. Bo'lmasa, savollar bo'lmasa, demak, darsimizni tugatamiz. Endi sizlar asosan loyiha hisob ishi va ma'ruzalar oxiridagi testlarni ishlashni jadallashtirish kerak. Dushanba kundan oralig' ochiladi, uni ham ishlashni boshlaydilar. Demak, vaqt ketkazmanglar, hamma narsani vaqtida ishlab tugatishimiz kerak. Savollar bo'lmasa, demak, hammaga rahmat, sog' bo'linglar.